Ayamas bu hayot insonni, har kuyga solarkan bu jonni. Ayamas bu hayot insonni, har kuyga solarkan bu jonni. Onajon o'rgatgansiz menga, hech qachon sotma deb vijdonni. Onajon o'rgatgansiz menga, hech qachon sotma deb vijdonni. Kulgandim yig'latdilar, sevgandim aldadilar. Xafamasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Do'stlarga osh bersam tosh otdi, ortimdan g'iybatlab gap sotdi. Hayronman kim do'stu kim dushman, baridan charchadim bosh qotdi. Do'stlarga osh bersam tosh otdi, ortimdan g'iybatlab gap sotdi. Hayronman kim do'stu kim dushman, baridan charchadim bosh qotdi. Kulgandim yig'latdilar, sevgandim aldadilar. Xafamasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Olqishlab hurmatim joylaydi, joylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmayib, qachondir qulashim poylaydi. Olqishlab hurmatim joylaydi, joylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmayib, hamma vaqt qulashim poylaydi. Mana bu rasmga qara. Juda kulgili tushib qolibsan. Bo'ladi. Nima uchun? Odilboy! Biz haliyam omadsizmiz. Alisher, nima keragi bor o'rtoq shunaqa hasad qilib? Odil senga yomonlik qilayotgani yo'q-u. Qanaqa hasad? Men haqiqatni gapiryapman. Men Aka. boy bo'lishim kerak edi, men! Aka, sizga nima bo'lyapti? O'zingizni bossangizchi. Hali men senga ko'rsatib qo'yaman, Odil! Ol, non bilan ye. Rahmat. Onajon, Ha. bir narsani o'ylab qoldim. Nima ekan, bolam? Do'stim Alisher bor-u. Ha? O'sha ko'p vaqtdan beri ishsiz yuribdi. O'shanga yangi ofisimizni topshirsammi degandim. Voy. Qandoq yaxshi, juda yaxshi o'ylabsan. O'zing shuncha ish bilan qiynalib ketayotganding. Yoningda yaqin do'sting bo'lsa, qiynalmaysan. Unda xabarni do'stimga yetkazay. Voy, nonushta qilib olsang-chi? Keyin bemalol. Kulgandim yig'latdilar, sevgandim aldadilar. Xafamasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Xafamasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Hey, yashashni o'rgatdilar.